Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, bizni kuzatib borayotganlar. Bugungi video obzorimizda Mirzo Ulug'bek tumani sentrum uchastkasida joylashgan 5.2 sotuv yer uchastkasiga ega bo'lgan uy-joy. Binoning umumiy kvadraturasi 600 kvadrat metrni tashkil qiladi. 3ta uyli, podval 1-chi va 2-chi qavat. Umumiy 7ta xonasi bor. Hovlida basen joylashgan. Va bu eshikdan hovliga kirganda o'ng tarafda yashil maydon uchun joy ajratilgan. Mana shunaqa ko'rinishga ega. Hovlining o'ng tarafida bir qavatli imorat tushgan. Bu bir qavatli imoratning ichida katta zal joylashgan. Sokillari toza mramordan, yaxshi sifatli qurilish mollari ishlatib qurilgan uy. Devorlariga toza travertin toshlari ishlatilgan va shunaqa zinalar orqali imoratning ichiga kiriladi. Birinchi qavatda oshxona, 2ta yotoqxona va 2ta zal joylashgan. Imoratning ichiga kirib kelamiz. Xonalarning joylashish tartibi chap tarafda zal joylashgan. Chap tarafda va o'ng tarafda yotoqxona va o'ng tarafda imoratga kiramizda o'ng tarafda oshxona joylashgan. Mebel va texnikalar bilan jihozlangan uy shu holatda sotiladi. Oshxonaga kirib kelamiz. Yaxshi sifatli kuchni garniturli yasatilgan va Bosch firmasiga tegishli bo'lgan texnikalar o'rnatilgan. Kuchnani patologiyada natijada o'rnatilgan tortilgan. Tushunarli bo'lishi uchun yaqinroq ko'rsataman. Va oshxonadan zalga o'tiladi. Hozir videoni boshida ko'rsatdim. Hovliga kirganda o'ng tarafda tushgan bir qavatli imorat. Katta zal, razmeri uzunasiga 12 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Shu joyda jalyuzining orqasida eshigi bor, alohida shu zalga kirsa bo'ladi. Bu joydan orqa hovliga o'tiladi. Orqa hovlida yozgi kuchni joylashgan. Yozgi kuchni ko'rinishi. Bu joyda ham bitta eshigi bor, boshqa ko'chalar kirsa bo'ladi. Savol tug'ilishi aniq. Bitta mashina kiradigan darvozaxona xatti. Ko'cha tarafdan podzemli to'pli garaj qilingan. Hozir video davomida u joylarga ham tushamiz, ko'rsatamiz. Demak, qaytib mana oshxonaga chiqdik. Demak, prixoshka imoratga kirganda o'ng tarafda oshxona, chap tarafda zal. Zalning razmeri uzunasiga 7 metr va eniga 6 metrni tashkil qiladi. Birinchi qavat uchun hojatxona. Umumiy yuvinish xonasi qilinmagan birinchi qavatda sababi har bitta yotoqxonaning ichida alohida o'ziga tegishli bo'lgan yuvinish xonasi bor. Bu yotoqxonaning razmeri uzunasi 7 metr va eniga 5 metr. Yuvinish xonasi ko'rinishi.
Bu eşiğin arkası da gardırop ne? Kim geceyle turptu, kursatmayayım ben. Birinci kavattaki ikinci yatakhana. Yeti otkanımız değil, her bir yatakhananın içi de alakıda alakıda o zaman yumuş halası var. Demek birinci kavatta oşxona, ikide zal, ikide yatakhana ve ikide sanuzel var. Yani imaratta ikinci kavatta kotarılamız. İmaratta ikinci kavatta ikide yatakhana ve bitti yaxlit holdan ibaret. Kısımlarını koruşuyla mümkün. Bu cöyle balkonga çıkıladı. Yaxlit hol çap tarafta ve bana oyun tarafta merkez zona, divan kreslerden koyup koyuşken televizör ornatırken dam oladigan joy. İkinci kavatta joylashgan yotoqxonaga kirdik. Bu xonaning ichida garderob uchun ajratilgan joy bor va alohida yuvinish xonasi. İkinci kavattaki ikinci yatakhana. Xonalarning razmerini o'zingizlar ko'rib guvoh bo'lasizlar. Katta-katta xonalar tushgan. Asosan bir xil 7-ga 5. Shu yatakhananing ichida joylashgan sanuzel. Demek ikinci kavatta bitti yaxlit hol ve ikide yatakhana var. Şimdi imoratni podvol kısmına tushamiz. İmoratni podvol kısmida xonalarga bo'lingan bitta xona trenajyor uchun ajratilgan ve to'pli garaj var. Bu uyi atapitilin sistemalari juda ham kuchli atapitilli sistemalar o'rnatilgan, santexnikalar sifatlilar o'rnatilgan, Baxi firmasiga tegishli bo'lgan Napolini katol turibdi. Quvvati katta, shu imoratda bemalol isitib berishga xususiyati bor. Bu joyda mana podzemli garaj. Uchta boshni bemalol sig'arganlik joyi bor. Avtomat darvoza qilingan. Tepli poldan taşkarı, devorlagi tepli izolyatsiya qilingan butun uy bo'ylab. Demek ko'rsatgan joyimizda Mirzo-Ulug'bek tumani sentr uchastkasida joylashgan 5-2 sotuv yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy. Uy narxini opisaniyaga yozib qo'yamiz. Qiziqadiganlar 99856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.